qayg'u vaqtida senga yordamga keldim. Seni yiqit kalladan qasd olishga yordam berdim. O'sha dushmanlaringni men belaganimda qonga, yana meni unutib shukr qildingmi Xudoga? Seni tashab ketganda o'sha Xudo bergan sevging, seni tashab ketmagandim men bo'lgandim sheriging. Senga biror zot yordam bermaganida rosti, faqat men yo'l ko'rsatgan sen ham oyoq osti. Men orqali o'sganingda eslamagin sen Xudoni, eshitginsan faqatgina chap qulog'ingda sadoni. O'sha tangri xohishi bilan hammasi bo'ldi vayron. Beayb parvardigori faqat iblis aybdor. Menga kerak emas qarzga va'da qilingan jannat. Kim uchundir bu dunyoda yashab olisham xanna. Jahannamni sababi insonga ta'zim qilmadi. Insondan ustun tomoni men boshqa Xudoni bilmadim. Vayron o'tib yo'lbars quyon yili uchar. Bilmadim seni xayollaring qay tomon uchar. Tunlar g'aflatda lekin yulduz sanab kunduzlar. O'zingni ishontirganing bashoratchi yulduzlar. Tumorga nafrating omading kelmadi bu rost. Seni majburlamadim, o'zing tikding kechib vos. Seni yo'ldan ozdirdi deb sen o'zingni oqlading. Bunda yomon yangilik, sen sinovdan o'tmading. La'natlashga shoshilma, jannatga bo'lma umidvor. Oldindagi oxirat hali ko'rishimiz bor. O'zingdagi ayb bu hayotiy taassurotdan. Meni ko'p qasdlantirma, yiqitarman sirotdan. O'zing qilgan gunoh uchun sen ostingmi menga dor. Shoshma yana bir yolg'on va yetarlicha tanga bor. Xo'p ibodat demasa, senda nima g'am bor? Men bir bor ta'zim qilmagandim, kofir degan tamg'am bor. Qilgan yaxshiliklarimni asli qilmadim, minnat to'g'ri yo'ldan qaytmagin deb sabr tiladim yillab. Inson yo'lini bil, jannat hali sarotmas. Savol javob qilganda iblis aralasha olmas. Senga nafas berdi kim? Yurak berdi kim aytgan? Hatto gunoh qilganingda ogohlantirdim, qaytgin. Senga o'rnak bo'lsin Xudo oldida olgan bahosi. Aql o'rgatolmasin bu la'natlangan dahosi. Yoningda paydo bo'ldimi botganingda alamga? Shunchaki aylantirmoqchi olamni jahannamga. Asli qarzdorsan o jannatda uyda qarziga. Har bir gunohga yetti osmon kelardi larzaga. Balki san chidagandek o'zga chidar judoga. Asli qasd oluvchilar shukr qilmas Xudoga. Beparvo bandalardan jahlda dursan g'oya. Axir har bir voqeada o'rin topgan Xudoya. To'g'ri seni tark etdi iblis tomonda yoring. O'sha bevafo yoringdan men bo'lgandim tumoring. Tangrim xohishi bilan asli bo'lmagan edi vayron. O'z aybini tushunmasdan o'rtada iblis hayron. Aybini tan olishdan ko'ra aybdor izlash oson. Savobing sana bo'lardi nega gunoh inson son. Kim senga soldi zulmat, yordam bera olmas oxir. Ehtiyot bo'l, aldab turib so'ng jazolashga mohir. Sandanda yuqori ong, oqlamas qilmishlaring. Har bir xatoing ortidan qayraganda tishlaring. Ko'zlaringni ko'r qilmasin vaqtincha sehrborlik. Qara hatto bir so'zda ko'rmadim mehribonlik. Qilmagin tahlil, qilgin ixlos, bu mo'minlarga xos. Har doim bu mavzuda she'r yozmas olib qog'oz. Nafrat to'la insonlar to'g'ri yo'lda emas aslo. Taxmin qilgan joylari o'ylaganidan mas. Davom etadi hayot, davom etadi hayot, sensin davom etadi hayot, davom etadi hayot, davom etadi hayot, osmon keladi larzaga. İnsanlar yaxshilikka moyil emas, soddasan. Barini ko'rib turib, qoyalar osatdasan. Har bir insonning ichida o'z haqiqati bo'lar. Ichki haqiqat qolganda tashqi haqiqat o'lar. Meni ko'rolmaydi ko'z, menga berilmadi so'z. Noma'z olgan shubhalardan qalbingga cho'mmaydi boz. Menga qilma e'tiroz, yaralganman olovdan. Balki aytar so'zlarimni aytdim shu monologdan. Qancha berdim men sado, majburladim yozishga. Qarab turish olmadi bu aqldan ozishga. Axir tarafda olsan-ku, haqiqatda qolishga. Gaplaringni to'pla yo'l, ko'rsataman nolishga. Nima? Odamsan-ku, haqqing bor-ku yashashga. Kutib yashash kerakmi tashlaganga tashlashga? Balki menga nom qo'yishdi, adashga. Lekin bilmani nomimni, u bilan adashga. Bor yasholmaysan, axir minnatli dunyo. Senga kim berdi nafas? Seni prichom kim yo'q? Tarafingga qara, bu yerda kim bor kim yo'q? Endi yaxshiroq qara. Ko'rdingmi hech kim yo'q. Qolgandinglar yolg'iz tarixinglarni esla. Biz sizlarga yo'ldoshmiz. Qachon oxirat? Tezlar. Yetib keldik manzilga. Ayollar aralash. Qachon boshlanadi bu doishlarni saralash? O'yla jazolanasan o'zingga yoqqan ish uchun. Nima san yaraldingmi namozga yiqilish uchun? Yana va yana ibodat shu bir sabr toqat uchun. Bugun bir rohatdan keching abadiy rohat uchun. Nima bo'lsa ham yo'l qo'yma g'ururingni to'kishga. Faqat g'urur yo'l qo'ymaydi insonni tiz cho'kishga. Bugun menga quloq sol, aytaman senga gaplarim. Axir bordir meni ham ustunroq taraflarim. Har bir insonga berildi bugun mustaqil hayot. Asta tur, asta yasha, asta shukr qil va yot. Tangrim senga hayot berdi, uni sevish kifoya. Doim buzg'unchi g'oyadan ustun bunyodkor g'oya. Beminnat quyosh nur, beminnat obi havo. Qara atrofingga to'la yangrab sehrli navo. Oxiratga shoshilma, barini bor o'z payti. Bir vaqtlar xato qilgan iblis nima gap aytdi? Ko'zlaringni ochib qara, ko'rasan baxtli hayot. Bag'ri kengga bag'ri keng, ko'ngli torga tor hayot. Bor hayot, ikki dunyo aro hali bor hayot. Legasindan chiqarma, ko'ngli torga tor hayot. Senga berildi bu qalb, asra bu omonating. O'ylasani qutqara oladimi ayni holating? Haroratingga berib dam, esla ojiz bandasan.
mag'lub bo'lish uchun emas, sinov uchun hamdasan. Balki harakatsizlik eldar sani jarlikka, oson hayot manmanlik, qiyin hayot mardlikka. Balki mani yo'q deyishda ishonish bu xatoing. O'ng tarafda yo'q bo'lsa, nega chap taraf sani joying? Ko'p narsaga qodirsan, lekin shunchalik ojizsan. Hattoki san ham xudoni bir mo'jizasisan. Taqdir deyishar, lekin ishonib qolish xato. Axir bari o'z qo'lingda, axir sinovchi dunyo. Berildi vakolatim, qilmishlar sarhisobi. Nimaga gunohlaring o'sar cheksizlik qadar soni? Ayt nima bo'ldi sanga? Kim sanga soldi zulmat? Hammasi o'tkinchi pul, boylik, hatto hurmat. Sandanda yuqori ong, oqlamas qilmishlarim. Har bir xatoing ortidan qayraganda tishlarim. Ko'zlaringni ko'r qilmasin vaqtincha sehrborlik. Hattoki bir so'zida ko'rmadim mehribonlik. Davom etadi hayot, davom etadi hayot, davom etadi hayot, davom etadi hayot, davom etadi White Dream, yorqin fikr, yorqin jamiyat.